Assalomu alaykum aziz obunachilar va yurtdoshlar. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosish esingizdan chiqmasin. Bugun gaplashib o'tadigan mavzuimiz prezervativlar haqida bo'ladi. Ya'ni prezervativlar haqida hamma narsa. Ular haqida faktlar, nima uchun ishlatiladi va qanday materiallardan foydalaniladi. Shu haqida gaplashib o'tamiz. Prezervativlarni qayerda ishlatilishini hamma bilsa kerak. Ular erkaklarning kontraseptiv vositasidir. Ya'ni erkaklar foydalanadigan kontraseptiv vosita. Prezervativlar kontraseptiv vositadan tashqari boshqa yo'llarda ham ishlatiladi. Ya'ni uzidatchikiga kiygizilib, uni vaginalniy va rektalniy tekshiruvlarda ishlatiladi. Bunga sabab infeksiyaning o'tmasligidir. Endi prezervativlarni hamma biladi, bu kontraseptiv vosita homiladorlikdan saqlaydi. Yana undan tashqari bu jinsiy yo'l bilan yuqadigan 30 dan ortiq infeksion kasalliklarni odamdan odamga, ya'ni bir partnerdan ikkinchi partnerga yuqishini oldini oladi. Bu kontraseptiv vositani sotib olishda bir qator qoidalarga rioya qilish kerak. Ya'ni birinchi navbatda uni yaroqliligi, muddati, qachon chiqarilgan va qachongacha yaroqlik muddati bor, shuni ko'rish kerak. Keyingisi bu yirtilmaganmi, ya'ni upakovkasi buzilmaganmi, shuni ko'rish kerak. Endi buni ishlatishdan oldin buni qaychi yoki tirnoq bilan ochish shart emas. Uni barmog'ingiz bilan ochib, uning sealsiz, ya'ni teshilmaganligini ko'rib foydalanish kerak. Prezervativlar sotuvga chiqishdan oldin bir necha tekshirish bosqichlaridan o'tadi. Birinchisi bu tashqi ko'rik, ya'ni uni tashqi ko'rigi baholanadi. Keyingisi uni germetichnost, ya'ni o'tkazuvchanligi, teshikmi, teshik emasmi va qancha davleniyagacha germetichnost holatini saqlab biladi. Shu tekshiriladi. Va keyingisi sun'iy qarish tekshiriladi. Ya'ni bu degani qaysi materialdan, ya'ni prezervativ qaysi materialdan yasalgan bo'lsa, shu material qancha vaqtdan keyin o'z funksiyasini yo'qotadi, shu tekshiriladi. Masalan, hozir prezervativlar ko'pisi lateksdan ishlanmoqda. Bu lateks qancha vaqt ko'p tursa, bu o'z xususiyatini yanada kuchaytiradi. Bu rezina pishib yetilish effekti deyiladi. Ayollar prezervativlari. Ha, yaxshi eshitdingiz, ayollar prezervativlari. Ular erkaklarnikidan kattaligi va kengligi bilan farq qiladi. Ular hozirgi kunda juda kam ishlatiladi. Bunga sabab birinchidan bu qimmatligi, ishlatishda noqulaylik. Uchinchidan o'ziga xos yoqimsiz hidligi, ya'ni o'zidan odam yoqmaydigan yoqimsiz hid chiqaradi. Shu bilan hozirgi kunda bu butun dunyoda kam ishlatiladi. Aytib o'tganimdek, prezervativlar homiladorlikdan va jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksion kasalliklardan himoya qiladi. Infeksion kasalliklarning hammasi ham davolanavermaydi. Lekin hammasi juda katta muammolarga olib keladi. Ko'pincha jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksion kasalliklar quyidagi alomatlar bilan keladi. Bular: birinchi navbatda siyishda og'riq, qorning pastki qismida og'riq, jinsiy a'zoda qizarish va qichishish hissi. Keyingisi tushunarsiz toshmalar va jinsiy a'zodan yoqimsiz hidli oqmalar, ya'ni ajralishi mumkin. Bular ko'pincha jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksion kasalliklarning alomatlari hisoblanadi. Albatta, bu simptomlar boshqa kasalliklarda ham uchrashi mumkin, lekin ko'pincha shu aytib o'tgan infeksion kasalliklarda uchrab turadi. Ha, aytgancha, prezervativ vich infeksiyasidan himoya qiladi. Bu tasdiqlangan haqiqat. Prezervativlarga allergiya. Ha, bu uchrab turadigan holat, lekin juda kam uchraydi. Albatta, siz prezervativga allergiya bor deb buni foydalanmaslik kerak emas. Albatta, uni qaysi bir moddasi yoki yog'iga yoki qandaydir spermatsid vositasiga yoki materialiga allergiya bo'ladigan bo'lsa, siz shu allergiya bo'ladigan narsasi yo'q prezervativdan foydalanishingiz mumkin. Endi esa prezervativlar haqida qisqacha qiziqarli faktlarni e'tiboringizga havola etamiz. Birinchisi bu, 19 asrda nemis askarlari o'zlarining yonida prezervativlarni olib yurishgan. Bunga sabab ular o'z qurollarini zangdan saqlash uchun edi. Ikkinchi faktimiz bu, 2003-yilda butun jahon kuni munosabati bilan Xitoyning janubida dunyodagi eng katta 8 metrlik prezervativ yasalgan. Uchinchi fakt, Germaniyada prezervativlarni parijliklar deb atashgan. Fransiyada esa inglizcha capuchon, Italiyada kolqop, Livanda palto, AQShda esa Jimmy'ning shapkasi, Janubiy Afrikada fransuzcha hat deb nomlangan. Kommentariyada qoldiring, siz yashayotgan joyda prezervativlarni nima deb atashadi?
Dördüncü kızıqarlı faktımız bu, çöldəki amerikalik əskərlər kuralıya kum kürüb qalmasılığı üçün prezervativlərdən faydalanışkən. Gəngisi, prezervativlərdən faydalanış Yaponiyada en yukarı kürsəçikə iyə. Ular 80%, yəni xalısı 80% prezervativlərdən faydalanadı. Əzlər, bu malumatlarımız sizlərə faydalı və qızıqarlı oldu deyən ümiddəmiz. Bizi kəsə davam edin, kanalımızı ulanış və videomuzda like basıq isimizdən çıxmasın. Xayr, salamat bolin.